O'zingizni bo'sh holatga keltiring. Men bilan birga takrorlang. Meni ajdodimdagi barcha ayollarni taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman va ularni barchasiga qalbimdan joy beraman. Meni ajdodimdagi barcha xiyonatga uchragan, eridan sevgi, mehr ololmagan, erini mehriga, sevgisiga sazovor bo'la olmagan qurbon ayollarni taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman va bularni barchasini minnatdorchilik bilan qalbimdan joy beraman. Men tan olaman, qabul qilaman. Meni ajdodimda o'zini ayolligini qabul qila olmasdan, o'zini ayolligidan norozi bo'lib, o'zini ayolligidan o'zini baxtsiz his qilgan ayollar bor. Men ularni tan olib, qabul qilib, ularni barchasiga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Men tan olaman, qabul qilaman. Ajdodimda o'z ayolligini, kuchini, qudratini bila olmasdan o'zini vayron qilgan, o'zini yerga urgan, o'zini qudratini sezmagan ayollar bor. Men bu ayollarni taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman va bularni barchasiga o'zimni minnatdorchiligimni, cheksiz sevgimni bildiraman. Men tan olaman, qabul qilaman. Meni ajdodimda erkaklardan norozi bo'lgan ayollar bor. Erkaklarni yomon ko'rgan ayollar bor. Erkaklardan nafratlangan ayollar bor. Erkaklarga o'zini har tarafdan minusovoy energiyalari bilan kasal qilgan ayollar bor. Shuningdek, o'zini jazolagan, o'zidan norozi bo'lgan, ko'ngli to'lmagan, hayotda sevgi asosida yashashni bilmagan ayollar bor. Men ularni barchasini, hayotiy tajribalarni tan olaman, qabul qilaman. Bu hayotiy tajribalarga bosh egaman va o'zimni cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Meni ajdodimdagi o'zini o'ldirgan, depressiyaga tushgan, kasal bo'lgan ayollarning taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman. O'zini ayolligini qabul qilmasdan o'g'il farzand bo'lib tug'ilishni istagan ayollarni taqdirlarini qabul qilaman. Ularni barchasiga minnatdorchilik bildiraman. Men ajdodimdagi ayol bo'lib tug'ilganidan o'zidan norozi bo'lgan, ayol bu hayotda qiyinchilik uchun tug'ilgan, ayol bu erkakka xizmatchi bo'lib tug'ilgan, ayol bu hayotda eng og'ir dardlarni ko'tarish uchun tug'ilgan deb o'ylagan va shunday hayotiy tajribalarda yashagan ayollarni taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman va bularni barchasiga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Men ajdodimdagi turmushga chiqmagan, turmushidan ajragan, turmushidan qayta-qayta ajrab, har safar baxtsiz bo'lgan ayollarni taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman. Turmushga chiqishda qo'rqib qolgan, turmushni jazo sifatida o'ylagan, turmushga chiqish bu erkinlikni bo'g'ilishi, turmushga chiqish bu jazo, eng qiyin hayot deb o'ylagan va shunday hayotiy tajribalarda yashab o'tgan barcha ayollarni taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman va bularni barchasiga mingdan ming tashakkurlarimni, minnatdorchiliklarimni bildirib qolaman. Va ajdodimdagi har bir taqdirida sevgida yasholmagan, sevgi nimaligini tushunmasdan o'tib ketgan. Sevgi bu qiyinchilik asosida erishiladi. Erkak faqat bolali bo'lish uchun kerak deb o'ylagan ayollarni taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman va qalbimdan joy beraman. Ularni barchasiga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Men ajdodimdagi o'zini keraksiz deb his qilgan, o'zini baxtli yashashga noloyiqman deb his qilgan ayollarni taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman va qalbimdan joy beraman. Meni ichimdagi bitta qismim doim o'zini yolg'iz, keraksiz deb o'ylaydi. Men bu hayotda har doim o'zimni isbotlashim kerak. Erkaklardan ko'ra ko'p narsani qila olishimni ko'rsatishim kerak. Imkoniyatlarim kengligini, ularga muhtoj emasligimni tan oldirishim kerak deb harakat qiladi. Men bu qismimni shunaqangi bag'rimga bosaman. Meni ichimda rostdan shunaqa qismim bor. Men bu qismimni tan olaman, qabul qilaman va unga qalbimdan, vujudimdan, sevgim bilan joy beraman. Men ajdodimdagi barcha tan olinmagan qiz farzandlarni taqdirini tan olaman, qabul qilaman. Men ajdodimdagi barcha erkak kishidan yaxshiroq ekanligini isbotlashga harakat qilgan qiz farzandlar taqdirini tan olaman, qabul qilaman. Men ajdodimdagi barcha tan olinmagan qizlar, qiz farzandlar taqdirlarini tan olaman, qabul qilaman va qalbimdan joy beraman. Men ajdodimdagi barcha o'g'il bolalar bilan raqobatga kirishgan,